odam va hayvonlarning nafas olishi. Nafas olish muhim fiziologik jarayon bo'lib, tirik organizmlarning eng ahamiyatli xususiyatlaridir. E'tibor beringlar. Agar ikkita buyrak juft a'zolari, tog' a'zolari, o'ng a'zolari, chap a'zolari bir-biriga sog'lom keladi, zo'r savollardir. Agar juft a'zolardan bittasi ketadigan bo'lsa, hayot davom etishi mumkin. To'g'rimi? Faqat lekin mana nafas olishda muammo bo'lib qolsa. O'pkani qara, nima o'pkamizda qismlari bor-da o'zi. Foiz ishlash. Pnevmoniya degan kasallikka uchragandan keyin o'pkada chandiqlar o'pkani 100% darajada ishlamas degan o'pkin chiqadi. O'sha vaqtda o'pkani to'g'ri ishlamay qolsa, shu kerak bo'lib qoladi. Ya, yo, yo, yo. O'z protsenti bor. O'pkani yuqori qismi, past qismi, nechidir foiz daraja bilan bilmayman, tibbiy xodimlar bilan. Endi nechidir foizga yetgandan keyin istamaydi o'zi o'pka nafas olish to'liq bo'lmaydi. Misol uchun ko'p chekuvchilarda qisqa-qisqa yutal, keyin ovoz paytalarida bug'ilish, o'pkaning to'liq ishlamasligi, ma'lum jarayon o'pkadagi alveolar, makrofaglar, mikrofaglar to'liq qisqara bo'shash olmasligi, bular hammasi nima? O'pkani to'liq 100% darajada ishlamasligi bilan bog'liq bo'ladi. O'pkani bitta o'pka ishlamasa nima bo'ladi degan noto'g'ri savol. O'zi bitta o'zi Yo, unaqa bo'lmaydi. Bitta o'pka ishlamaydigan bo'lsa, suvning nafas olish a'zolari ana ikkitadir. O'z aytib, ana shu o'pkani pastda hozir o'tgan 2019-yilda boshlandi koronavirus degan nima. O'sha vaqtda boyagi pnevmoniya degan kasallik ko'p. Pnevmoniya kasallari o'pkada yorug'lanish zotijami. Ana bu jarayonda nafas olish juda qisqa bo'ladi. Chunki qisqa va tez-tez bo'ladi. Nima uchun chuqur nafas olish bor, sekin nafas, yuzaki nafas olish qillari bor. Nima uchun bularni xiliga bo'lyapmizdek, kislorod ayarda hozir. Bir daqiqada 18-19 metr nafas oladigan bo'lsak hozir, lekin shu bilan biz to'yinadigan bo'lsak, hozir 18-19 bo'lmaymiz, 20 tadan olamiz, 23 tadan olamiz. Va vazn tik o'rmonda, bog'. Umumiyana o'simliklar ko'p bo'lgan joyda, yoki mana bu yaylovlarda, tog'larda 10 ta nafas olsak ham to'yamiz. Hava tarkibi ana atmosfera tarkibida 21% kislorod bor. Bu yerda 21% lekin kim biladi? Kim bilmasa yo'q. Lekin o'sha kislorod ko'p bo'lgan, o'simliklar ko'p bo'lgan joyda kam nafas olsanglar ham tuyuvrasiz. Tushunasizmi? Tuyuvchari. Nima uchun o'sha o'pka pnevmoniya zotiljam bo'lganda qisqa-qisqa tez-tez nafas olib hansirab qolib qolgan? Nimaga desangiz, o'pka to'liq ishlamaydi. Unda kislorodda muammo emas, toza balonchada kislorod beradi. O'shadan chuqur-chuqur tez-tez nafas olmaydi. Chunki o'pka to'liq ishlamaydi. Xo'p, nafas olish muhim fiziologik jarayonlardan biridir. Hayvonlar ham nafas olish jarayonida barcha tirik organizmlar singari kislorod qabul qiladi, karbonat angidrid ajratadi. O'simliklar ham shunaqa qiladi. Nafas olish jarayonida kislorod qabul qiladi, karbonat angidrid tashqimon gashiradi. Nafas olish jarayonida qabul qilingan kislorod ozil moddalarning parchalanishi jarayonida ishtirok etadi. Buni biz 4 martalar kelayotgan narsa. Xullas, kislorod nima uchun bizga kerak? Parçalash uchun. Oksidlash uchun, Xo'p, nafas olish jarayonida qabul qilingan kislorod ozil moddalar, ya'ni organik moddalarni parchalash jarayonida ishtirok etadi. Parchalanish natijasida ajralgan energiya nimalar uchun sarf bo'ladi, yana qaytarmaydi. Tirik organizmda bo'ladigan barcha biologik jarayonlar uchun sarf bo'ladi, tamom. Xo'p, 6-7 rasmiy to'g'ri berasizlar. Bir hujayrali bo'lgan bo'shliqchalar nafas olish qanaqa bo'ladi? Yuz asta orqali bo'ladi, umuman tana yuzasi orqali qabul qilgan kislorodni karbonatdan tana yuzasi orqali chiqaryapti hujayrasi. Halqali chuvalchanglardan teri orqali nafas olish. Endi bir savol bor-da, 7-sinf zoologiya hozir nimadan chiqqan darslikdan zoologiyada. Agar nima uchun yomg'ir chuvalchangi teri har doim shilim chiqqan quruq bo'lishi mumkinmi? Mumkin emas. Xuddi bizni o'pkamiz bilan og'iz burunni orqaga qabul qilamiz nafasda, uni og'zimizda burunimiz yopgandek, ularni agar tez quruq qilib qo'yish imkoniyati yo'q bo'ladi. Agar tez quruq qilsa nafas olish bo'lmaydi. Quruq anavi quruq qolgan chuvalchang ko'rganmisizlar? Yo'q, nimaga? O'lgan bo'ladi. Ko'rganman nima deydi? O'lgan bo'ladi. O'lgan bo'ladi. Halqali chuvalchang terisi orqali nafas oladi. Shuning uchun har doim silliq bo'lishi kerak, nam bo'lishi kerak.
keyin savol berma deydi juda nam bo'lishi, kislorod qabul qilishiga nima imkoniyati bor, nima plusi bor deyishdi. Kislorod bo'lsa ham bo'ladimi? Kislorod naborot eritib o'tkazadi. Kislorod kislorod jabr orqali nafas olish bilan o'pka orqali nafas olish nima farqi bor? Sadaqa savol beray. Jabr orqali nafas olish bilan o'pka orqali nafas olishni mohiyatan bir xil deyish mumkinmi yo ikki xil chaqir? Tayyor. Agar nimaga baliqni tashqariga ko'p qo'ymang, birdan akvariumda o'lib qoladi. Nimaga? Chunki nafas ololmay tashqarida. Eritish imkoniyati yo'q. Bizdagi moslamalar unda yo'q. Tushunarmi? U faqat tayyorini qabul qilishga moslashgan jabrlanuvchi bilan qushib qolishi mumkin. Erigan kislorodan. Yaxshi. Ko'pchilik umurtqasi hayvonlar g'ovak tanlilari, bo'shliqchilar, chuvalchanglar, tuban qismlar, igna tanlilarida nafas olish organlari bo'lmaydi. Kitobga qarasan. Kitobga qana? Qo'y o'rtaga. G'ovak tanlilari, bo'shliqchilar, chuvalchanglar va tuban qismlar, igna tanlilarida nima? Maxsus nafas olish organi bo'lmaydi. Bu bo'yam aytdik, protaktista umumiy holatda bo'lmaydi degandik. Hujayra pust orqali qabul qiladi. Ular kislorodni butun tana yuzasi orqali qabul qiladi. Dengizda yashovchi mollyuskin bu ana shu qismida qaraydi. Bitta vakillarida ham o'pka ham jabra bo'lishi mumkinmi? Mumkin qaraydi. Mollyuskalarda jabralar bilan suvda quruqlikda tarqalgan mollyuskalarda esa o'pka bilan nafas oladi. Kitoviylar. Hal nimalarda ham shunaqa. Hasharotlarda, o'rgimchak simollarda misol uchun ana bu sayon o'pka bilan nafas oladi. Yetisi zoologiya ham bu tomon yozilgan. A, qolganlari traxiya bilan nafas oladi. Ikki tutam bor. Ikkitadan turgan to'g'ri. Ha, xususiyati ham bor misol. Xo'p, nafas olish organlari yordamida qabul qilingan kislorod qon orqali barcha organlarga yetkaziladi. Bo'g'im yoqlari tipiga mansub qismi qismlar jabr orqali nafas oladigan. Quruqlikda yashovchi bo'g'im yoqlari nafas olish organlari etiobiyada tezib qo'yiladi. Traxiya yoki o'pkalar hisoblanadi. O'rgimchaklar bir juft o'pka xaltasi 2 tutam traxiya. Qaytaraman. Bir juft o'pka xaltasi 2 tutam traxiya orqali yordamida nafas oladi. Sayyohlar faqat o'pka bilan nafas oladi. Ko'pincha musiqa qo'shib ketar shu hozir. Hoji Qurbon aytgan joyda, nima? Sayyohlar faqat tarif olardı, ko'pincha. Ha, sayonlar faqat o'pka bilan nafas oladi. Falangiya va kanalar ise traxeya yordamida nafas oladi. Hasharotlarning nafas olish organlari naychalarga o'xshash. Traxeyalardan iborat. Havo hasharotlarning qorin bo'limida joylashgan nafas olish teshiklari orqali traxeyalarga o'tadi. Traxeyalar shoxlari barcha organlarga yetib boradi. Havo muskullarining qisqarish tufayli almashinib turadi. Lansetnik halqumning ikki yonida jabra teshiklari devori mayda qon tomirlar bilan ta'minlangan bo'ladi jabralari. Qon tomirlar devorida gaz almashinuvi sodir bo'ladi. Baliqlarda jabralar nafas olish organi hisoblanadi. Baliqlarda suvda erigan etomiylar, boyaga aytgan gapimiz suvda erigan kislorod bilan nafas oladi. Atmosfera havosi bilan nafas oladimizda o'pka yoki traxeya olasini. Tushunarli? Agar suvda erigan bo'lsa jabra orqali nafas olishi bo'ladi. Ular og'iz orqali yutilgan suv jabralarni yuvib, jabra teshiklari orqali chiqariladi. Jabra ravoqlardan iborat. 6-10 rasmni aytib berasiz, qaranglar. Jabra ravoq bormi? Jabra varaqlari, jabra qilchalanadigan narsalar bormi? Har bir ravoqning keyingi tomonida ochiq qisqich tusli varaqlari, oldingi tomoni jabra qilchalari. Ana shuni aytib qo'yinglar. Har bir ravoqning keyingi tomonida ochiq qisqich varaqlari oldingi tomonda jabra qilchalari joylashgan. Jabra qilchalari suv bilan oqib kelgan oziqni tashqariga chiqib ketishiga yo'l qo'ymaydi. Demak, oziqlanishda demak, jabra qilchalari ekan. Jabra varaqlari bo'lsa,
juda ko'p mayda kapillar qon tomirlari bilan ta'minlangan. Ular kislorodni tashqariga chiqarib yubormaydi. Suvdan keladigan kislorodni javr varaqlari kapillarlarga, qonga singib qolib qoladi. Karbon angidrid esa qondan suvga ajralib chiqadi. Balqlar embrionlari dastlab tana yuzasi orqali nafas oladi. Qiziqmi? Tezis qo'yilar. Kichkina balqlarda qanaqa holatda nafas oladi degan? Embrionlik vaqtida. Embrionlik vaqti tuxum tana yuzasi orqali nafas oladi. Keyinroq ularda nafas olish sistemasi paydo bo'ladi. Avstraliya, Afrika va Janubiy Amerikada uchraydigan mugsimon baliqlar jabrasidan tashqari qo'shimcha o'pkasi bilan atmosfera havosidan ham nafas oladi. Tezis qo'yilar. Bu qizg'ingan jumla qopishdir. Bu narsa shu baliqlar suv havzasida qurib qolganda omon qolishiga yordam beradi. Suvda va qurg'oqda yashovchilar. Etobiylar suvda va qurg'oqda yashovchilar. Amfibiyalar o'pka bilan birga teri orqali ham nafas oladi. Istaydigan bo'lsa, ana bu qurbaqalarning terisi bilan chiqardi bilan bo'ladi. Nimaga? Terisi orqali ham nafas oladi. Qaltacha devorda va terisida juda ko'p kapillarlari bor. Kapillarlarda qonga atmosfera havosidan kislorod o'tib turadi. Baqaning ko'krak qafasi rivojlanmagan, shuning uchun nafas olayotganda 7-sinfdan bir esnaymiz-da, xudoga yurib. Ko'krak qafas rivojlanishi uchun baqada qaysi suyakkan? Qovurg'akan. Ko'krak qafas rivojlanishi uchun baliqda nima ekan? Tuş ya. Ko'krak qafasi rivojlangan birinchisi bizda qaysi bo'ladi? Tangachaqa. Tangachalaylar. Tangachaqani to'g'rimi? Tangachalaylar. Ana bu. Asl ana iguanalar biz o'tgan. Iguanalar. Ildam kaltakesaklar. Bularda demak ko'krak qafasi rostmana shakllanib boshlagan. Xo'p, aytaveringlar. Baqaning ko'krak qafasi rivojlanmagan. Qaysi ekan? Qovurg'a. Bitta qisqa ma'lumot borki, ikkinchi darajadan baqa o'zini sakradi, nechta qovurg'asini. Baqaning qovurg'a yo'q. Qovurg'a qaysan shu? Yana qisqa ma'lumot bor. Odam nechta suyak bor? Odamlarda. Sanda 200 dorsi. 300 ta bo'lishi mumkinmi? Ma'lum. Mosh o'rib ketgan odam. Xo'p. Ularning ko'krak qafasi rivojlanmagan dedik. Shuning uchun ham nafas olayotganda tomog'i pastga tortilib va ko'tarilib turadi. Tomog'i pastga tortilganda havo burun teshigi va og'iz. Mana shu savollar zo'r kelganda 7-sinfdan shuni ko'chirib qo'yibdi. Eng kerak joydan ko'chirilganda qaranglar. Savol keladi qaranglar. Pastga tortilganda faqat burun orqali tashqi muhitdan atmosfera kiradimi yoki og'iz orqali ham kiradimi? Ham og'iz. Tomoq ko'tarilganda o'pkadagi karbon angidrid gaziga to'yingan havo yana og'iz bo'shlig'i va burun teshigiga yetib beradi. Ikkala holatda ham. Bizda bir tartib bor-ku, bilasizmi? Og'iz orqali nafas olib, burun orqali chiqarishmi? Yo, burun orqali nafas olib, og'iz orqali chiqarish. Burun orqali nafas olib, og'iz orqali chiqarish. Chunki, ilitadi, namlatadi, tozalaydi. Yana boya aytdik. Va yashilliq qavat qayerda ko'p? Burunda. Nafas olish a'zomni burun bo'shlig'idan boshlagandik. Ovqat hazm qilish a'zosini og'iz bo'shlig'idan boshlagandik. Endi birada lekin nafas chiqarish ham og'iz ham bir farq yo'q ekan. Ikkala ham birdan chiqaradi. Ikkala ham birdan chiqaradi, birdan qabul ham qiladi. Reptiliyalar, sudra viruslar. Qurilikda yashashga moslashgan hayvonlar bo'lib, terisi nafas olish jarayonida ishtirok etmaydi. Eslaydimi bizda jumla bor, eslaydimi? Qushlarda. Nima? Reptiliyalar o'zini o'zida. Ana yaxshi. Mugiz tangachalar bilan qoplangan terisi degan qarni. Lekin toshbaqa va timsohlar qorin tomonida suyak plastinkalari ham bor degan jumla bor. Aytaveringlar. Demak, bunaqa qalin qobiq, bunaqa sovut bilan, bronxit bilan nafas olish mumkin emas. Shuning uchun teri orqali nafas olish sudrangichlarda yo'qoladi. Xo'p, shuning uchun ham ularning o'pkasini ko'plab kameralarga. Bitta savol kelgan, yetinchi qayla, zoologiyadan. O'pkasi ko'plab kameralarga bo'lingan qaysi? O'pkasi ko'plab katakchalarga bo'lingan qaysi?
Tumsoq kimay? Tumsoq bo'lsa, kameram katiksam. Kamera. Katiksa bo'lsa, ilm katta kesilar. Yana durar yurib anmalarda. Katta yo'qmas, anmalar. Ilm katta kesik, tangisa. Tangisa. Tumsoqlarda bo'lsa, katta. Yana bitta bir savol qiziq ma'lumot. Yurak to'r kamerali sudralib yuruvchi. Tumsoq. Ashna bo'ladi. Lekin yerdan chiqqanda kiyim bo'ladi. Xo'p. Kuchlar, moddalar almashinuvining jadallashuvi o'pka bilan tutashgan havo xaltachalari hosil bo'lishiga olib keladi. Nafas muskullarining bir tekis qisqarishi nafas olishni ta'minlaydi. Bu muskullar qisqarganda ko'krak qafasining hajmi kattalashib, tashqi muhitdan havo kiradigan. Bu jashganda esa tashqi muhitga havo chiqaradi. Sutimiz ichida nafas olish ancha Sütümüzce nefes alışı anca takamlaşken bulup ülke alveolları yaşlı rojlengen nefes alışı diye fragman müsküller hem iştirak yeterli. Sütümüzce yani 7. etmosundan başına geldik de diye fragman müsküller yani. İşte yine biz fakat sildiğim de cümle bağlı yeter böyle. Nefes alış, nefes çıkarış, nefes agen de kayısı müsküller çıkaradı. Nefes çıkargen de kayısı müsküller çıkaradı. Nefes, kalile, diyafragman, biz nefes çıkarganımızda diyafragman çıkarganımızda deyip ben. Joy ikiler. Joy iki yani gümbez. Ha, gümbez. Gümbez. Kutu bana bu, bir tam bana mı nama kılıngan, yani joy'in kaytarasını, yani joy'in kaytarasını, yani joy'in kaytarasını, kutu şuna kadar lelinge yuşak kalabı. Şimdi, tepeyi kurtarış, onu doyma iştahkile bu. Nefes çıkargan. Ha, nefes organımızda, bunlar zoru kaldı, kıskaradı, basıp şurada, ve nefes çıkarışımızda yengilerse. Kalile projine de. Projine. O da bayağı gelin, mayat dikti, koyu orası da uzun küçük bulan, dastak yeniriyasının soğadla, oylar, getirdi ki. O da maşin hafı, getir orası, o da nefes alış, nefes çıkarış. Bir de diyafragman, bir hitabı bile de, bir de kısım bir sınav olma, zoologiyle. Ne mi için? Bir de cümle vardı, istediğimiz, kuşlar ve sütümüzü içiler, yüksek tarafı etken ve onlar ıskalıydı bu yan. Ne mi ki kuşlar ve sütümüzü içiler, ıskalı, başkaları ıskalı yemez. Qonlilik bilan sovuq qonlilikda nima farqi bor? Ya'ni gammoya teri bilan poykira teri bilan nima farqi bor? Sovuq qonlik tashqi muhitga birdan bir kelib ketadi. Tashqi muhit hozir -20 bo'ladigan bo'lsa, biz nima uchun? Nima uchun sutimizchilar va qushlar issiq qonlik, sutimizchilar issiq qonlik, boshqa umurtqalilar kincha tipini vakillari sovuq qonlik. Nima desanglar, bitta javob bilan birinchi yuragi takomillashgan. To'r kamerali yurak, klapanlar, kamera juda qon ajralishi va tamom. Ikkinchisi o'pka takomillashgan degan javob bo'ladi. Mana shu ikkita javob, yettinchi zoologiya istamasangiz, sakkizinchisi tushunib bor. Modda almashinuvi jarayoni. Modda almashinuvi qachonchalik bo'ladi? Nafas olishda turibmiz. Bittasi mana teri orqali qabul qilinadi, bittasi mana qanday mana pust bilan shim bo'ladi. Yaxshi bo'lsalar, unaqa narsa yo'q. Birdan o'pka mukammal. Shaxsiz o'rnini burgutlayamiz. Barcha kuchlar, pivilar istifoda. Ha, yo'q, to'g'ri. Bilmasdan berurga ma'qul. Barcha kuchlar. Tovlarimiz qonun bo'ladi. Nimaga buni aytyapman? Chunki bittasi tovuq kuchga kiradimi? Savol bergan, ha? Kim bor? Tovuq. Pratikken de miydi bizi? Üstüral bir üşmez mi? Üstüral görür mü? Xo'p, odamda nafas olish sistemasi burun bo'shlig'i xalqim xildoq ekadek biroq o'pkada. O'pka alveollardan tashkil topgan bo'ladi. Ko'krak bo'shlig'idan to'ldirib turadi. Alveollar devori bir qavat epitelidan tashkil topgan. Kislorod alveollardan qonga o'tadi. Qon bilan to'qimalarga boradi. Oziq moddalarni parchalanish uchun sarf bo'ladi. Hosil bo'lgan ayirish mahsulotlari qon bilan alveollarga keladi va tashqi muhitga ajratiladi.